Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Bugun dushanba. Hurmatli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatını. Sharq Turkiston Ulusal futbol komandasi 2026 yillik Dunyo futbol lonqisi musobaqasi mezgilida Amerikaning Nyu-York shahrida o'tkaziladigan muhojiratdagi Tibet va Uyg'urlar tashkillagan erkinlik lonqisi futbol musobaqasiga qatnashadi. Bu qatim Amerika, Kanada va Meksikada o'tkaziladigan xalqaro musobaqa Dunyo futbol lonqisining 23-navbatligi bo'lib, Dunyo futbol birlashmasi, ya'ni FIFA qarashliq davlat komandalari qatnashadigan 4 yilda bir qatim o'tkaziladigan bu musobaqa 2026 yili 11-iyundan 19-iyulgacha 48 komandaning qatnashishida Amerikada 78 maydon, Meksikada 13 va Kanadada 13 maydon bo'lib, jami 104 maydon o'ynaladi. Shundaqla bu 3 davlat birlikda o'tkazgan tunji Dunyo futbol lonqisi musobaqasi. Muhojiratdagi Tibet tashkilotlari bu xalqaro musobaqaga parallel holda muhojiratdagi Xitoy qarshi xalqlarning birlik ittifoqligini namoyon qilish va dunyoning har tarafidan Dunyo futbol lonqisiga qatnashqili kelgan davlatlar, komandalar va axborotlarning diqqatini Xitoy ishg'olidagi Tibet, Sharq Turkistonda davom qilayotgan irqiy qirg'inchilikqa tortish maqsadida Amerikada erkinlik lonqisi nomida xalqaro musobaqa uyushtirgan bo'lib, Sharq Turkiston Ulusal futbol komandasi bu musobaqaga taklif qilingan. Komanda raisi Elshad Islom Apandi bu boshlanishning ahamiyatini bayon qilib, Sharq Turkiston Ulusal futbol komandasi Tibetlar Nyu-Yorkda o'rinlashtirishni planlagan erkinlik lonqisining musobaqa taklifini olgandan keyin bu musobaqani irqiy qirg'inchilik yuz berayotgan Sharq Turkistonga dunyo jamoatchiligining diqqatini tortadigan muhim bir fursat deb qaragan bo'lib, bu haqda qarindoshlarimiz o'z davlatimizning nomida bir futbol komandasining bo'lishini umid qilib kelayotgan edi. Bu umid ro'yobga chiqib xizmatimizni boshladik. Biz bir bayroq ostida jangovar yoshlar bilan birlikda dunyoga Sharq Turkiston futbol komandasi yo'qolmadi, Sharq Turkiston mavjud degan signalni berishni xohlaymiz deydi. Sharq Turkiston Ulusal futbol komandasi davlatsiz millatlarga, oz sonli millatlarga va tantarbiya jihatdan chetga qilgan rayonlarga vakillik qiladigan futbol komandalarini qo'llashni nishon qilgan, foyda olmaydigan xalqaro tashkilot KONIFAga a'zo bir komanda bo'lib, komanda raisi Elshad Islomning bildirishicha, komandaning bu xizmatlarini izchil va sifatli davomlashtirish uchun odam kuchi va iqtisodiy jihatdan jiddiy yordamga muhtoj ekanligini bayon qilib, tashviqot xizmatlari, musobaqa va orqa saf xizmatlarida odam kuchi va iqtisodiy kuchga xalq ichidan bizni qo'llaydigan, biz bilan birga xizmat qilishni xohlaydigan kishilarga jiddiy ehtiyojimiz bor deganlarni bildirib, mundaq deydi. Musobaqaning ismi erkinlik lonqisi Tibet tarafdan o'rnashtirgan, ya'ni Amerikadagi Nyu-York shahrida o'tkazmoqchi bo'lgan futbol musobaqasi bo'ladi. Tibet tarafikilar bizni birinchi oyda boshlab xabar qilgan musobaqa bo'ladiganini. Bu yil yozda Amerika, Kanada, Meksikoda Dunyo futbol lonqisi o'tkaziladi. Butun dunyoninki diqqati, mayli media, mayli davlat, hammasining diqqati shu Amerikada bo'lgan vaqtida biz bu fursatdan foydalanib, o'zimizniki ishg'ol qilingan davlatniki ahvolini, zulmlarni anlatadiganga yaxshi bir fursat deb bizga xabar qilishga, biz nayt qo'shilib ketkizasak bo'lmaydiganligini his qilib, biz bu qatnashgan bo'ldik. 5-oyning 28dan boshlab 5-oyning 31gacha muhim bir nuqta va u bo'lsa hozir iqtisod. Iqtisod bo'lmasa bu ish manglamaydi. Chunki biz bu futbolchilarni xohlagan bir yerdan tanlabdan berib o'ynab kelinglar deb demaymiz. Ya'ni Sharq Turkistonni temsil qiladigan davlat komanda bo'lgandan keyin futbolchilarni cho'qim yaxshisini tanlab olib berishimiz kerak. Shuning uchun bu futbolchilarni berib kelish uchun nurg'un iqtisod ketadi. Bu tanlangan barliq futbolchilar nayt hayajon, nayt xushal, nayt sharafli his qilib 4 ko'z bilan saqlatadi bu musobaqa. Hammamiz bilamiz u ballani u yer berib bo'lgandan keyin yotoq puli, tamoq jihatdan transport hemen nasıl pul ketidi. Şununla bu dağıtımdaki çağırışımızda bo'lsa faqatlam xalqimiz emas, har bir Uyg'ur, har bir Sharq Turkistonlik o'ziniki majburiyati deb o'ylab, az qo'lidan qanchalik kelsa, nayt bir muhim rol o'ynaydi. Bu qitim New York bo'lgan erkinlik lonqisida qatnashmoqchi bo'lgan davlatlar Tibet, Sharq Turkiston, Mongoliya, aniki Humon deydigan 4 davlat bo'lar ekan. İchilish marosimida New Yorkda yangidan saylab chiqqan sharlik boshlig'ini taklif qilib akilimiz deb deydigan yeri. Türkiye'nin İzmir şəhərindəki Egey Universitetida Uyğur irqiy qırğınçılığı tanıştırılgan. Egey Universitetida 16 aprel günü mazkur universitetning Türk Dünyası Tədqiqat İnstituti yığın zalida Sharq Turkistondagi Osmonasiya va qirg'inchilik nomli muhokama yig'ini o'tkazilgan.
Bu muhokama yig'iniga Dunyo Uyg'ur qurultiyining oliy maslahatchisi bo'lgan professor doktor Olimjon Inoyat riyosatchilik qilgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyining bayonotchisi, Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfisining raisi va Anqara universitetining o'qituvchisi professor doktor Erkin Ahmad, tadqiqotchi, yozuvchi va Sharq Turkiston vaqfisining sobiq raisi Hamidxon Ko'kturk va yozuvchi G'ozi Qorabulut qatorliqlar so'z qilgan. Muhokama yig'inida professor doktor Erkin Ahmad Sharq Turkistonning mustaqillik kurashi temasida doklad berib, chet ellardagi Uyg'ur muhojiratining ilib berayotgan kurashlari va siyosiy faoliyatlarini tanishtirib o'tgan. Hamidxon Ko'kturk apandi Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'urlarga qarshi assimilyatsiya siyosati va kishilik huquq dafsanchiligini tanishtirgan. G'ozi Qorabulut adabiyotning Sharq Turkistondagi qirg'inchiligini bayon qilishdagi rolini ta'kidlab o'tgan. Bu yig'inda Sharq Turkiston masalasini xalqaro tixim gavdalantirishda muhojiratga Uyg'ur jamiyatlarining muhim rol o'ynaydiganligi ta'kidlanib, o'tgan 90 yilda elib berilgan kurashning bu masalani xalqaro sahnalarga elib chiqishga qo'shgan tuhbalari va yetersizliklari, Sharq Turkistondagi qirg'inchilik haqidagi dalil isbotlar va rasm ko'rgazmasi ochilib, Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'urlarga qarshi elib borgan insoniyat qarshi jinoyatlarini aks ettiradigan rasmlar, an'anaviy Uyg'ur kiyimlarining ulgilari va Sharq Turkiston haqidagi har xil kitoblar tuzilgan va Xitoyning Uyg'urlarni nishon qilgan xohlagancha tutqun qilish, atalmish qayta tarbiyalash lagerlari va Uyg'ur madaniyati, dini va kimligining sistemlik bostirilishi tafsili tanishtirilgan. Bu muhokama yig'inini Egey Universiteti Türk Dunyosi tadqiqot instituti va Egey Universiteti Türk Dunyosi akademik tadqiqot jamiyati bilan hamkorlashib uyushtirgan bo'lib, institut mudiri professor doktor Atif Aqgun va muavin mudirlar, bir qism fuqaroviy tashkilotlarning raislari, har qaysi fakultetlarning mudirlari, akademiklar va o'quvchilar bo'lib nurg'un kishi qatnashgan. Yig'in oxirida mazkur yig'inni uyushtirgan ishki jamiyat tarafidan faoliyatga to'kib qo'shganlar xotir taxtisi va sovg'atlar tarqatilgan. Professor doktor Erkin Ahmad o'zining Dunyo Uyg'ur qurultiyining 20 yillik kurashi, Dolqin Aysoning Xitoy qarshi kurashlarim va Farhod Tursunning Arxa ko'cha nomli kitobining turkchisini institut mas'ullari va o'quvchilarga taqdim qilgan. Hürmetli ko'rmanlar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.